Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, obunachilar. Biza xudo xohlasa Hazorasp qo'y bozoridamiz, yurtdoshlar. O'sha yana bola qo'zi enasi bilan birga, bolasi qo'chqor ekan. 33 so'ralib turibdi bu, 3 300 000 so'm, obunachilar. 35 berib turibdi egasi yana. Bolasi qo'chqor ekan bu, obunachilar. Qo'chchi. 33 deb turibdi. Aljak odam, charchak odam 35 deb turibdi. Bolasi lekin прям законный. Ha, qarab ukaga qochib ketdi. Bu yandan bordi. Bugun qo'y bozori olib kelmadi videoga. Yana bolachasi bo'ldi ag'a. Mana bolachi. Necha? 3,5. Bolasi dovul. Bolasi qo'chchi ekan mana. O'zimizning Messi RF qo'chqorlardan yana. Avo, assalomu alaykum. Va, yaxshimisiz, jonlimisiz? Necha so'radilar? 2 million. Ikki so'radi. Bular nechadan oldi bu? Bu 3,5. Uch deysan buni? Qo'chqormi bu? Birang bu. Bu buning bolasi. Bu qo'chqormi? Ikkisi ham qo'chqor. Qo'zini 3,5 beraman. Bolasi nechasi o'zi? Bolasi 22 deb turibman. Ha, 22. 2200. Nechalik bu? Bir oy bo'lmadimi hali? 40 kunlik. Zo'r ekan tuxum. Qo'chchi bo'lsa. Tut turaqi, tut turaqi. Yasha qiyinchilik bo'lsang bo'l. Ya o'zlarimizning Messi. Mana qo'chqorlar.